butun Amerika Qo'shma Shtatlarida bittagina kichkina ko'cha borki, u ko'cha rasman yangi yil bo'yicha Amerikani poytaxti deb hisoblanadi va bu ko'chaning nomi Diker Heights. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Diker Heights ko'chasiga, Nyu-York shtatiga xush kelibsizlar. E'tibor beringlar, mana shunda chiroyli ko'cha. Bu ko'cha nima uchun butun dunyoda juda ham mashhur? Chunki aynan shu ko'chada 250 ga yaqin uylar bor va ular har yili mana shunda yangi yil installyatsiyalarini har bir uyga erinmasdan eng qimmat bahosidan qo'yib chiqishadi. Mana shunda. Diker Heights ko'chasi Brooklynda joylashgan va bilasizlar, Amerika Qo'shma Shtatlarida aynan Nyu-York shtatida 5 ta Nyu-York shaharida asosiy demak rayon bor. Bu demak Manhattan, bu Queens, bu Brooklyn, Staten Island va Bronx. Mana bu Brooklyn. Demak, Brooklynda ushbu ko'cha joylashgan va bu rayon italiyaliklarning rayoni deb hisoblanadi. Bu yerda boy italiyaliklar istiqomat qilishadi va xususiyat shundan iboratki, bu yerdagi o'sha 250 ta uy o'zaro mana shunda yangi yil installyatsiyalari bo'yicha aytaylik olimpiada tashkil qilgan desa ham bo'ladi. Ular bir-biridan o'tib ketishga harakat qilishadi. Va mana shu qiziqarli fakt, bu rayon 19-chi asrda paydo bo'lgan va bunday ko'cha esa 1980-chi yillarning boshida. Chunki bu yerga bir ayol ko'chib kelgan. Familiyasi Sati. Demak, u italiyalik bo'lgan va o'z oilasi demak, bu dunyoni tark etgan paytda u birinchi demak, shamla qo'yadi. Endi ular chunki katoliklar, bu yerda yashaydiganlar katoliklar. Va keyin shamlardan keyin shunda birikda rang-barang installyatsiyalarni qo'ygan va natijada ularning qo'shnisiga bu narsa yoqmagan, ba'zi bir qo'shnilarga yoqqan, lekin keyin ular mana bunda chiroyli installyatsiyalarni aynan yangi yilga qo'yishni boshlashgan. Ya'ni bu narsani ular noyabr oxiridan boshlab to bu hamma installyatsiyalar 6 yanvargacha turadi. Va bu yerda demak, mana shu rayon butun Amerikada va butun dunyoda aynan yangi yil installyatsiyalari bo'yicha poytaxt deb hisoblanadi. Bu yerda demak, maxsus odamlarni ko'rib turibsizlar, bu yerda delegatsiyalar kelib Amerikaga aylangan kelgan odamlar albatta shu rayonga kelib mana shu joylarni ko'rib ketishga harakat qilishadi. Marhamat. Jami bu yerda 250 ga yaqin uylar bor. Va har yili har bir uy o'rtacha shunda yangi yil installyatsiyalariga 3000 dan 10000 dollargacha pul ishlatishadi. Va bunga yana plus qilib qo'yasizlar, svet uchun keladigan hali juda narxligi, narxnavosi juda katta bo'lgan shotlar, chunki elektrichestvo bu yerda juda qimmat, xuddi ko'plab davlatlarga o'xshab. Mana shunda. Agarda bu yerda e'tibor bilan qarasanglar, shunaqangi biz naryoqda ko'rdingiz narsani, haykallar, ya'ni o'sha Rojdestvo degan bayram bilasizlar, o'sha Rojdestvoda, ya'ni o'sha Iso payg'ambarni o'sha tug'ilganlari, shundoq haykallari, o'shani hammasini qo'yishgan, lekin shunaqa bir qiziqarli holat borki, Iso payg'ambarni o'zini haykalchasini o'sha tug'ilganda uni qo'yishmaydi. 25 dekabrgacha. 25 dekabrdan boshlab o'sha keyin demak yosh bolani shunda haligi qo'rchoqqa o'xshagan haykalni qo'yib qo'yishadi. Mana shunda. Iltimos, bu narsaga aynan diniy tomondan qaramanglar. Bu narsa umuman boshqa din, bu narsa umuman boshqa demak madaniyat. Bu narsaga shaxsan men hozirgi mana ko'rib turgan narsamga yangi yil dekoratsiyasiga qaraganda qarayman xolos. Bu yerda hech qanaqa bir falsafiy, diniy, ijtimoiy, madaniy, iqtisodiy fikrlar va falsafa yo'q. Mana uchun. Mana shunda yangi yil installyatsiyalarini nafaqatgina uylarga, balkim daraxtlarga ham bu yerda qo'yishadi. Mana marhamat.
bunday installyatsiyalarni har bir bu yerga ko'chib kelgan inson oldinlari xohlasa qo'yardi, xohlasa qo'ymasdi. Endi demak, shunaqa bir bu rayonni qoidasi borki, bu yerda yashayapsizmi? Demak, bunday installyatsiyalarni qo'yish shart. Mana ko'ryapsizmi? Hattoki mana mamdo hayvonlar bilan bunday rayonda yashash bu juda katta obro' deb hisoblanadi, chunki bu yerda men yana ta'kidlab o'taman, eng boy italiyaliklar shu yerda yashaydi, butun Nyu-York bo'yicha. Shuning uchun bunday installyatsiyalarni har yil qo'yish ularga bu muammo emas. Eng yoqqanlardan biri menga shu. Marhamat. Bu yerda mana turistlarni ko'rib turibsizlar. Shunchalik bu ko'cha butun dunyoda mashhurki, turistlar Nyu-Yorkga kelgan paytda Manhattandan, Bronxdan, qolaversa Staten Islanddan bu yerga maxsus turistik avtobuslar tashkil qilingan, ya'ni o'sha avtobuslar bu yerga odamlarni olib kelishadi va ular shundoq tomosha qilishadi. Biz aynan shunaqa paytda keldik, nima uchun? Bu yerda kamroq odam bo'lish uchun. Bunda installyatsiyalar kechqurun soat 5 da yoqiladi va soat 2 kechasigacha bular hammasi yoniq turadi. Mana shunda. Aytgancha, siz nima deb o'ylaysiz? Siz shaxsiy fikringiz. Yangi yil bo'lgan paytda uyda, mana shunda uyda atrofida, ko'chada installyatsiyalar qo'yish kerakmi yoki yo'qmi? Mana shu savolimga men iltimos qilaman, javobni ushbu videoni tagida ha yoki yo'q tarzida qoldirishingizni. Yoki agarda qiyin bo'lsa ha yoki yo'q javoblarni yozishga, unda ha bo'ladigan bo'lsa unda bir raqamni qoldiringlar. Yo'q bo'ladigan bo'lsa demak 2. Yoki ha bo'ladigan bo'lsa plus. Yo'q bo'ladigan bo'lsa minus. Menga qiziq, chunki bu yerda buni oldin aytib o'tganimda hech qanaqa bir diniy ma'no yo'q, bu oddiy dekoratsiya. Ya'ni shunda haligi ko'ngil ochar deylik rayon deb hisoblanadi. Shuning uchun mana shu dekoratsiyalar ko'pligi uchun. Mana ko'p otli uyni qaranglar. Butun uy daraxti bilan birga o'rab qo'yilgan. Mana shunda installyatsiyalar bilan. Biz buni oldin sizlar bilan Manhattanda bo'ldik. U yerda butun dunyodagi eng mashhur archani ko'rdik. Rockefeller Plaza'da joylashgan. U archa, endi bilamiz, uzunligi 20 metr, kengligi 10,5 metr minimum bo'lishi shart. Bu shunaqa qoidalar har yili, chunki yangi archa olib kelinadi. Va u yerdagi girlanda, mana shunday installyatsiyaga o'xshagan girlanda bitta bo'ladi har yili. Uni uzunligi 8 kilometrdan iborat. Shuning uchun bu yerda 8 kilometrlik girlanda bo'lmasa kerak-ku, lekin bunda chiroyli girlandalar va installyatsiyalarni bemalol ko'rishimiz mumkin. Savolga javobni esimizdan chiqarmaymiz va kommentariy tagida iltimos, ha yoki yo'q javoblarini men kutib qolaman. Marhamat, qanday chiroyli, qaranglar. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda bizning kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, ushbu videoni tagida siz qizil tugmacha ko'rishingiz mumkin. Rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, demak, o'zbek tilida obuna bo'lish. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida demak, qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi deb. Aytgancha biz yangi kanal ochdik. Uni nomi Mr. Otabek Times. U kanalda siz Mr. Otabek TV kanalida ko'rmagan eksklyuziv videolarni ko'rishingiz mumkin va ushbu kanaldagi videolar to Amerikaga turist bo'lib kelish,
green kartlar qolaversa Amerikaning chiroyli tarixiy joylari, Yevropaning tarixiy joylari qolaversa O'zbekistonning eng chiroyli joylarini bemalol birgalikda tomosha qilishimiz mumkin. Demak, Mr. Otabek TV kanalida hamda Mr. Otabek Times kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.